Yo'q edik. Alloh bor qildi. Nimadan bor qildi? Kalomi sharifda a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Falyanzuril insanu mimma xuliq. Inson o'zini nimadan yaratilganligiga qarasin deydi Xudoy taolo. Nimadan yaratilindi inson? Jirkanch narsadan, insonni siydik yo'lidan keladigan narsadan insonni yaratdi. Nima uchun? Insonda man bor. Puli ko'paysa, darrov boshqalarni mundoq oyoq uchida ko'rsatadi. Martabasi ossa, darrov buyoqdagilar ko'ziga g'alatroq ko'rinadi. Shuning uchun Xudoy taborak va taolo o'zidan ketib qolgan xoliqini esdan chiqargan, Robbisini esdan chiqarganlarga o'zingni nimadan yaratilganligingga bir qaragin deydi Xudoy taolo. Ey bandalarim, ayolinglarni bachadonida paydo bo'lgan homilani farzandni sizlar yaratdinglarmi yoki menmi deydi Xudoy taolo.